Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Belivirus kanaliga xush kelibsiz. Agar siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Bizning kanalda har doim yaxshilikka chaqiruvchi videolar bo'ladi. Videolarimizga like bosishni va do'stlaringizga ulashishni unutmang. Yaxshilikni tarqatish uni qilgan bilan barobardir. I'm a believer. O'zingiz va yaqinlaringiz sog'ligiga befarq bo'lmang. Agarda sizga jamiyatda qurtlardan xalos bo'lib, 10-15 kg semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi og'riqdan va psoriazdan butunlay xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi va yoki bir oyda 10-15 kg ozmoqchi bo'lsangiz, to'kilib ketgan sochlarni qayta o'stirib, soqolni sunnatga muvofiq chiqarmoqchi bo'lsangiz, sof-savdo.ru saytiga murojaat qiling. Bizning mahsulotlarimizni sotib olganingiz uchun sizga himoya niqoblarini qo'shib beramiz. بسم الله الرحمن الرحيم هجري 1441 يل شابان آيينين 4-سي 2020 يل 24 مارت جمع خطبسي الله سبحانه وتعالى حمد و سنالر پیغمبر علیه السلام گه صلوات و سلام دن سون شنو معلوم قلمن کی ای آدملر Men koronavirus bugun butun dunyo minbarlari tepasidan sizlarning xutba qiluvchingizman. Bas quloq tuting, idrok eting, shoyatki Parvardigoringiz maktubini fahmlay olsangiz. Ey odamlar, men yaratgan lashkarlarning juda kichik bir tamsilchisiman. Meni Alloh taolo bir ogohlantiruvchi sifatida sizlar tomon yo'lladi. Sizlar meni juda mitti bo'lganim bois ko'ra olmaysiz, lekin Xudovand menga barcha insoniyat uzra saltanat berib qo'ydi. Ular ustidan hukmron etdi. Qarang, qudratli davlatlar menga jang e'lon qildilar va men davlat rahbarlarini karantinga mahkum etdim. Odamlarni esa uylariga mahbus etdim. Ishlarini to'xtatdim, yuraklarini vahima va qo'rquvga to'ldirdim, hatto masjidlar berkitildi. Bugun hatto imomlaringiz xutbalaridan ham mahrum bo'ldingiz. Kofirlarga ularning zaif ojizliklarini ko'rsaturmanki, ular qudrat sohibi ekanliklarini da'vo qilardilar. Men ular ziddiga Parvardigor hujjatidirman. Mo'minlar uchun esa ular uchun boshqa so'zim bor. Ularga aytmoqchimanki, men faqat sizlarning badaningizga kasallikkina emas, g'ofil qalblaringizga davo bo'lib keldim. Sizlar sevgan zot tomonidan elchidirman. Men sizlarning g'aflatingiz, yaratgandan uzoqligingizga davo va shifodirman. Bu kasalliklar qalblaringizga ta'sir o'tkazib yuborgan. Bu muolaja qilinishi zarur. Ey mo'minlar, men Allohning o'z qudratiga belgilaridan bir belgi durmanki, mo'minlar iymonini ziyoda qilaman. Shuningdek, dunyoga mehr qo'ygan, Allohning to'atidan uzoqlashgan, fisq va fujurga qo'l uzatgan qalblarni Alloh tomonga qaytaraman. Qolib ketgan ishlaringiz sababli dunyo sizga tor va qorong'u bo'lib ketdi. Yuragingiz qo'rquv va vahimaga to'ldi. Shunda men sizning qarshingizga chiqaman. Qanchalik mustahkam qal'a va istihkomlarda yashirinib olgan bo'lsangiz ham, bugunga kelib hatto bir-biringizdan hazar qilmoqdasiz. Koshki edi o'z gunohlaringizdan hazar qilsangiz. Siz jumadan mahrum bo'ldingiz. Bas, o'zingizni Alloh jumasidan mahrum qilmang. Agar uyda o'tirgan bo'lsangiz, Parvardigor zikri bilan o'tiring. Allohni yod eting. Qalblaringiz jumasini Allohga bog'lang, barpo eting. Ey mo'minlar, men Parvardigoringiz ruxsati bilan kelgan ekanman, bas faqat uning ruxsati bilangina ketaman. Ey mo'minlar, o'zingizni mening haqimdagi mishmishlar bilan mashg'ul etmang, balki o'zingizni ish sohibi Alloh taolo ila mashg'ul eting, zero haqiqiy tadbir qiluvchi udir. Nihoyat sizga shuni yetkazmoqchimanki, men koronavirus sizning ustingizdan hukmron qilingan, siz talvasaga tushgan bir zaif mahluqdirman. Axir fikr qiling, men kimman-u?
siz kimsiz? Siz Alloh yaratgan eng afzal mahluqotsiz. Agar Alloh bilan bo'lsangiz, Parvardigorga bog'langan bo'lsangiz, hech qachon mendan qo'rqmas edingiz. Zeroki sizning qudratli Alloh bilan robitangiz, ya'ni aloqangiz bor. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'zi aslida mana bu koronavirus xalqimizni ko'zini ochishlik kerak edi, har qanday odam tavbaga yetish kerak edi. Lekin hali ham kasofatlar bor, hali ham xudo bexabarlar bor. Gunoh qilib yurgan, zulm qilib yurgan, hali kuni televizorda bir fohishaxonalar ko'rsatyapti. Xalq nima bilan qanaqa boshidan g'amda o'tiribdi? Bularni bu qandoq ko'ngliga sig'ayotgan ekan? Shular ham odammikan? Aroq do'konlarni ochib bemalol baloni chaqirib, baloni kutib o'tirganlar bor, kasofatlar. Xudoim tavba nasib qilsin. O'zi aslida o'shalarni kasofatiga qolib ketdik. Allohim shularga xudo nasib qilsin. Bu Alloh rozi bo'lsin yurtboshimiz bu kunlarda qanaqa xayolda, qanaqa o'yda o'tiribdi ekanlar xalqini g'amini, bizlarni tashvishimizni qilimu, bizlarni ko'ynimizga qandoq shu narsalar sig'ayapti. Xudo duo qilinglar ey birodarlar, shularga insof bersin, Xudo zulmdan, gunohdan qaytarsin, Xudo tavfiq bersin, ko'zini ochsin. O'shalarni kasofatiga qolib ketmaylik shu haromxo'rlarni. Televizorda odamlarni chalg'itaman deb qatta qolgan itbaloni qo'yib yotibdi. Buni qilib chalg'itish kerak emas xalqqa. Xalqqa bir iymonga chaqiradigan, xalqqa insofga chaqiradigan narsalarni ko'rsatishlik kerak. Qatta qolgan bir fohisha bir buzuq narsalarni qo'yibdi. Xudo shularga ham insof bersin, Xudo qo'rqitsin qalbini. Xalqimizni Xudoyim mana shu sinovli kunlarda yelkama yelka turib faqat iymon bilan, faqat taqvo bilan, halol bilan qutulishligimiz mumkin bu sinovlardan. Xudo xalqimizni ko'tarsin boshidan bu balolarni. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim taborak va taolo mehribon, duo qilinglar ijobat qilaman degan va'dalarni aytgan. Qo'ldan kelgancha kechqurunlari duo qildik. Allohimdan yolvorib so'radik. Duolarimizni eshitdi. Ijobatini ham nasib qilsin. Xudoim baytlarni ochib bersin. Ramazonlarga eson omon yurt tinchligida, xotirjamligimizga ega bo'lgan holatda yetishligimizni Xudo nasib qilsin. Biror bir ne'matini shukrini ham qilmadik. Shunga yarasha ibodat ham qilmadik. Allohim o'ch olguvchilarning eng tez o'ch olguvchisidir deganlar. Xudoim mana bu sinovlardan iymon bilan, sabr bilan o'tib farovon kunlarga yetishligimizni xalqimizga nasib qilsin Allohim. Shu xalqimizni farovonligi, xotirjamligi uchun xizmat qilayotgan yurtboshimiz Alloh rozi bo'lsin. Bu karantin bizaga birinchi karantin emas. Yana hademiy karantinga olinamiz qabr degan maydonda. Allohim iymon bilan yashab shu qabrdagi karantinga iymon bilan kirishligimizni hammamizga nasib qilsin, iymondan ayirmasin. Allohimdan shu sinovli kunlarda olvorib so'rayman Parvardigor olam. Azroil alayhissalom bilan joy namoz ustida ro'para bo'lishligimizni hammamizga nasib qilsin. Oxirgi kalimamiz la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كلمة سبلان نعم يا أعمال مزخاتم أبولش لقنا نسيب قسن إن الله لا يغير ما بقوم حتى لا يغير ما بأنفسهم ديان برار برقام أوزن خالتنا أوزگر ترمغن شاء الله تعالى وقام نخالتنا إجخشان أوزگر ترميد ديان إله من أشي سنولاردان خلاصة ألب tavbaga kelishligimizni, amali solihga yurishligimizni Alloh barchamizga nasib qilsin. Hammanglarni Xudoga omonat topshirdim Parvardigor. Yana diydorlashish, ibodat ustida, zikr ustida, ilm ustida diydorlash hammamizga nasib qilsin Parvardigor olam. Shu sinovlardan iymon bilan, sabr bilan o'tishligimizni nasib qilsin. Bu 33-yildagi
ota bobolarimiz boshlariga kelgan qahatchilik oldida bu bir tinga qimmat sinovlar bu. Xudo xolasi o'tib ketamiz inshaalloh xudo shu balolarni yurtimizdan butun insoniyat tepasidan ko'tarsin. Har bir inson qalbi bilan, aqli bilan mushohada qilib bu sinovlar shunchalik emasligi bizni ojizligimiz, tepamizda qudrat sohibi bor ekanligi, xoliqimiz, yaratguvchimiz, roziqimiz bor ekanligini anglatish uchun keldi. Agar tavba qilib yaxshi yo'lga yursak, Xudo xolasa tez kunlarda bu balolardan inshaalloh qutulamiz. Hammalarimizni Allohim rizosiga sabab bo'ladigan amallarda bardavom bo'lishligimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.